Assalomu alaykum hammaga. Perfectum 5G yangi avlod kompaniyasini eng sifatli, eng chiroyli, eng arzon raqam bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Nomerlarimiz hammaga yetadi. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Hamma nomerimiz ishlamagan. Boshlaymiz 37 00 77 1800 ga nomerga o'tkazib beramiz. 07 00 37, bunaqa nomerlar hamma joydan topa olmaysizlar. Mana bunisi chempion 37 70 77 1800 ga bugun bo'lsa nomerga o'tkazib beramiz. Uchta nol, to'rtta nol tutaganlar uchun oxiri uchta bir, uchta bir mashinada yuradigan aka ukalar uchun ham uchta nol, nol bir, 11 1800 ga nomerga o'tkazib beramiz. Yettisi ko'p bo'lsin, bitta biri bo'lsin deganlar uchun mana bunaqasi bor, bu ham nomerga o'tkazib beramiz. 02 02 tutadiganlarga chempioni boshi uchta nol, kodi 80, bemalol 5G internetini his qilib ishlatsanglar bo'ladi. To'rtta bir xil reklama firmalarga olganlar uchun uchta yetti, to'rtta olti raqamimiz bor, bu ham скидка da 1800. Обязательно eslatib o'tiramiz, Honor apparatimizni bonusga beriladi 500 dollarlik, uchta sakkiz, 08 88 80 kodi, bu 2700 ga nomerga o'tar ekan. Oxirgi raqamimiz 707 000, to'rtta yetti, uchta nol, 80 kodli 1800 ga nomerlarga o'tadi. Perfectum 5G yangi avloddan bahra olinglar, sog' bo'linglar.